Rezavijon, sizga тема deganim, Eran kartasi o'ynaysiz. Eran kartasiga nima bo'lishidan qat'iy nazar, любой оружие можно deganim. 20 ta kill qilib top 1 olasiz, bo'ldi degan. Mana sizga challenge. Bo'lmasam Erangel qo'yib olib challenge bajaramiz. Qani o'nsan to'rtu. Bolalar ko'rayotganinglardek сразу pastga tushib loot qilishga o'tdim, chunki odam ochishim kerak. Bu kim sizga challenge berdi deyotgan bo'lsanglar, Sama PUBG'im berdi. Pinni ko'rishinglar mumkin, 400-600 bo'lib yotibdi. Bola o'zinglar ko'rayotganinglardek, Pachinki yeldagina joyimiz keldik. Odam yo'ligidan mashinada кататься qilib yurdik. Mana yigitlar chilli ham otib oldik bolalar. Challenge bajarildi. Endi bitta top 1 ga harakat qilamiz. Dalish killimiz 21 ta bo'lib ketdi. O'zi 20 ta deyilgan edi. Bu yerda odam bor ekan, noiloj otib yubordik. Sama PUBG'im bergan challenge bajarildi. Sama PUBG'ga challenge uchun rahmat. 21 ta kill, bitta kill ko'payib ketib qoldi. Zato top 1 oldik bolalar. Xo'p, kanalga like, podpiska bosish esingizdan chiqmasin.